Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda Halima Davron Kabulovni malakasos deb yerga urib tashladi sarlavhasi ostida ushbu video lavhalar tarqalib ko'plab muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Lekin bu yoqqa o'tib yana bu yoqqa qarab kelgan. Agar sen mana shuni ko'rgan bo'lsang, lekin menga hech kim aytmadi. Agar bu yerda quloqlik qilgani kelgan bo'lsang, chiqib ketlaring. Sallasiz ham o'tadi bu kun. Boru. Qazyonlik qilasanlar, guruh aytgan mana yoqqa kelib olib. Nima kelganlaring bilasanlarmi o'zi? Qaysi biri menga kelib aytdilaring? Palonchi pisot chiqib qotdi deb. Men de shuncha o'tirar ekan, menga lo'x bo'lib chiqib ketamanmi? Qayoqdi malaka so'zsiz gapiga kirib. Lekin bu yoqqa o'tib yana bu yoqqa qarab kelgan. Agar sen mana shuni ko'rgan bo'lsang, lekin menga hech kim aytmadi. Agar bu yerda quloqlik qilgani kelgan bo'lsang, chiqib ketlaring. Sallasiz ham o'tadi bu kun. Boru. Qazyonlik qilasanlar, guruh aytgan mana yoqqa kelib olib. Nima kelganlaring bilasanlarmi o'zi? Qaysi biri menga kelib aytdilaring? Palonchi pisot chiqib qotdi deb. Men de shuncha o'tirar ekan, menga lo'x bo'lib chiqib ketamanmi? Qayoqdi malaka so'zsiz gapiga kirib. Lekin bu yoqqa o'tib yana bu yoqqa qarab kelgan. Agar sen mana shuni ko'rgan bo'lsang, lekin menga hech kim aytmadi. Agar bu yerda quloqlik qilgani kelgan bo'lsang, chiqib ketlaring. Sallasiz ham o'tadi bu kun. Boru. Qazyonlik qilasanlar, guruh aytgan mana yoqqa kelib olib. Nima kelganlaring bilasanlarmi o'zi? Qaysi biri menga kelib aytdilaring? Palonchi pisot chiqib qotdi deb. Men de shuncha o'tirar ekan, menga lo'x bo'lib chiqib ketamanmi? Qayoqdi malaka so'zsiz gapiga kirib.